Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hamyurtlar, YouTube kuzatuvchilari. Mana o'sha mashhur bo'layotgan konteyner profillaridan tom навес tayyorlash usta akamizni oldiga keldik. Xudo xohlasa, shu ko'rinishda shu здания miz tayyorlab bitkazishdi. Firmalarga o'taman, oldi козырёк larini tugatish jarayonidamiz hozir. Usta akalarni frontonlarni, to'nkalarni qatirishyapti. Hozir frontonlarni tayyorlab bo'lgandan keyin tepaga chiqib o'rnatamiz. Nasib bo'lsa, hozir to'nkalargacha bo'lgan jarayonlarni keyingi videolar joylab boramiz. Hozir usta akamizdan suhbat olamiz. Assalomu alaykum, Jo'rabek, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar aka, tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Ha, rahmat, kelyapsizlarmi? Ha, va chiroyli qilib yangi uchastkamizni tomini o'sha mashhur bo'layotgan konteyner profillardan bitkazib qo'yibsizlar aka. Ha, xudo xohlasa, mana рейка lariga tayyor, frontonlar qatiryapti bolalar aka. Fronton qatirgandan keyin рейка larni qatirib, tunukalargacha qatirib beramiz, xudo xohlasa. Ha. Bu nechiga nechi bo'lgan joyda hozir sizlar tayyorlab o'rnatyapsizlar aka? Размер lari qanaqa, nima bo'lgan bu yerga hozir to'liq ma'lumot bersangiz. 20 metr, enigi 11,5 metr. Tepamiz oralari 1,10 dan qo'yilgan. Xudo xohlasa, bu yerga loy bosadi. Ha, bemalol loy, пена quyaveradi, ko'taraveradi. Loy bosaveradi, пена qo'yaveradi. Xohlasa пена, bu yerga loy bosiladi. Ha, bemalol ko'tarishga boshlasa javob berasiz, egilmaydi, netmaydi. Ha, javob beramiz, mana firmalarimiz, xudo xohlasa. Ha, mana bu o'rtada mana katta bo'lgan xori necha metr bo'lgan mana bu katta ko'rinyapti bu. 10 metr aka, 10 metr bo'lgan. Ha, 10 metr joyga ustunsiz xori qo'ysa bo'laveradi. 10 metr bo'lgan. Ha. Konteynerlar shivilleridan bo'lgan bu. Bu qayerda bo'lgan ish aka bu? Bu yer Andijonda bo'lgan aka. Ha, Andijon viloyati Asaka tumanida bo'lgan o'sha. Ana, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, ana Jo'rabek akamizdan ma'lumotlar oldik. Xudo xohlasa, firmalar orasi 1,10 dan qo'ygan ekan. 20 ga 10 12 metr bo'lgan joyda shu ko'rinishda tayyorlabdi. Mana uyni ichlariga ham перегородка si bor. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. U ichida швеллер lardan bo'lgan pollari ko'rsataverasiz. Ha, ichida лага si ham bo'lgan ekan mana. Obunachilar, mana bu лага ni ko'ryapsizlar, mana ikki этаж li va tagi подвал li. Tepa yashaydigan xonadon mana. Mana shu yerga polni xohlasanglar pollimi yo o'zi o'sha kan o'zini poldan ham qoqib berishaveradi aka. Ha, o'zini poli ham bo'laveradi. O'zini poli ham bo'laveradi, xohlasa hani bozordagi poldan ham qoqsa bo'laveradi. Ha, u bozorda polligidan u konteynerda polligi mustahkam ham, qalin aka. Xudo xohlasa, baquvvatligiga javob beramiz aka. Ha, mana лага larni ham o'rnatib ketilgan. Osilib, mana bitta odamni o'zim osilib beraveraman. Osilib berinchi aka, ishlamaganlarga Rahmatdan beradi aka. egiladi, netadi degan bolalarga. Ko'taradi. Ha, mana zo'r zo'r, mana bemalol bu akani ishlariga mustahkam ekan, mana osilib ko'rsatib berdi sizlar ishonmagan aka ukalarimizga. Mana bu yoqlar ham o'sha hamma xonasi shunaqa bo'lgan aka. Ha, hamma xonasiga лага tashlab ketibdi shu konteyner materialni. Mana akalar. Xona, katta katta molxonalar bo'lsa ham aka, telefon qilishaveradi, qilib beramiz, xudo xohlasa. Ha, xizmatlaringiz 30 metrgacha yopib beraveramiz aka. 30 metrgacha? Ha, 30 metrgacha uzunligini yopib beraveramiz. Ha, shunga o'xshab. Molxonalar bo'lsa. Ha, bu akamiz xizmatlari bor ekan. Mana uyda hammasini qilaveramiz. Uyda tomimi, katta склад mi, omborxonami, shunga o'xshash здания tomlarini 20 metr, 23 metrgacha bo'lgan joylarni ustunsiz tayyorlab o'rnatib beramiz, deyapti akamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni pastga qoldiramiz. O'zlariga kerak bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Лайк. Olib qo'yman, frontonlar bo'lyapti aka. Ha, frontonlarni ham Yonboshlar. To'nkalarni birdan yerda qatirishib olyapti ustakalarimiz. Tepada qatirgandan ko'ra yerda oson bo'ladi. Tepada to'nkalarni qatirib bo'lgandan keyin video qilamiz. Sog' omon bo'linglar.